shamollashi qanaqa aniqlaymiz, qanaqa laboratoriya tekshiruvlar kerak deb juda ko'p savollar berasizlar. Mana siz roliklaringizni qo'yasiz, shamollaganda juda tekshirib davolanasiz deb. Men sizlarga izoh beraman. Mana umumiy qon topshiramiz. Qonda leykositlar, limfositlar, so'yi miqdorini ko'ramiz, trombositlar miqdorini ko'ramiz, neutrofillar miqdorini ko'ramiz va buni o'zi kamlik qilgani uchun S reaktivni belok analiz topshiramiz. Buni juda yuqori bo'lishi virusning, agar o'rta past sohada bakterial infeksiya и prokalsiyani analizini tekshiramiz. Sababi hozir murakkab kasallik ko'paygani uchun uzoq vaqtli holatlarda prokalsiya analiz bilan bakterial nagruzkani bilsangiz bo'ladi. Mana shu holatda mana shu 3 tala tekshiruvni jamlab turib xulosa chiqarasiz. Sababi quruq SRBni o'zi bilan kamlik qiladi va bu analizga qarab antibakterial terapiyani korreksiya qilsangiz bo'ladi. Buni birinchi chiqqan bo'lsa faqatgina bo'ldi qilib qutulmanglar, chunki antibiotikni to'liq olish uchun buni qayta tekshirish kerak. Masalan, SRB analizini 24 soatda tekshirish mumkin. Biz 5-7 kunda повтор qilamiz. Prokalsiya analizni eng kamida 48 soatda qayta tekshirish mumkin o'zgarishi. Umumiy qon analizni 3 kun, 4 kunda qayta tekshirsangiz o'zgarish sezasiz. Agar sizni qilayotgan davoingiz ta'sir qilmayotgan bo'lsa, siz u analizlarga qarab, ya'ni korreksiya qilib antibiotik terapiyani o'zgartirishingiz mumkin. Shuni inobatga olib davolansanglar, bu o'zingizlar yoki shifokorlar bilan shu o'sha maqsadga muvofiq bo'lib kasal tezroq tuzalasizlar. Sog' bo'linglar.